Assalamu alaikum, harmele, yaxşı mısınız, sağ salamat, düzü mısınız? Nimani videonu zastavkasından korgan bo'lsangiz, bugünkü yapımız BMW to'g'risida bo'ladi. BMW to'g'risi BMW bo'ladi. Endi o'zbekistonliklar, rossiyaliklar hammamiz BMW deymiz. Amerikada BMW deyiladi. Здравствуйте, товарищи, подписчики, гости, друзья. Сегодняшний видеоролик будет про, как вы догадались по заставке, про BMW. Я говорю BMW, потому что он называется BMW. А то, что мы называем его BMW, это в нашем постсоветском регионе все говорили BMW. А так BMW. Когда я первый раз сказал в Америке, что когда мой кузен купил, этот племянник купил BMW, меня не поняли американцы. И сейчас никто не поймет, если скажете BMW здесь, в Америке. Надо говорить BMW. Кыскасы, бу вакыянын башланышы мына болду. Нимада Craigslist мен Copart'ta, Copart аукционунда GT550 чыгып калды. BMW бут-бутун, сертификаты, тайтылы таза. Hammasi joyida, running drive yozilgan. O'shani o'lim olamiz deb harakat qildi. O'zi BMW'ga uncha nimamiz yo'q edi. Chunki BMW'ni texnik motorda problema ko'p bo'ladi. Shuning uchun BMW'ga hech ham xohish yo'q edi. No, running drive ekan, hammasi yaxshi ekan, istoriyasini ko'rib chiqib 90 minggacha, 90 nech minggacha yaxshi absuga qilingan, dilerda absuga qilingan, de 103 mingmi shunaqada to'xtagan mashina. Yanaşmadan 108 miyim maşallah. Kıskası hemen joyda onu haydab kese boladı. Onu arabaya artış şart emez. Çünkü title taze. Maşini putu. Ve Atlanta'da Atlanta East, West tarafı deydi. Yanaşmasam Atlanta'daki bileti aldım. Pulunu tuğladık maşini. Auksiyonu yutu aldık. Auksiyonu yutu alışan bir kızı buldu. Auksiyonu telaşkanımızda bermadi, boshqa odam oldi, keyin u odam pulini to'lamaganga bizga pirlagat qildi de, arzonroqqa oldik. Shu bilan samolyotda uchdim. Borib taksiga borib kirib, nima qilsam, mashina olib chiqib berdi. Mashina zavod bo'lmadi. Ichkaridan endi akkumulyator o'tirib qolgan, chiq qilyapti de, aylantira olmayapti. Keyin akkumulyator nima jumper akkumulyatorga ulashga ichkaridan olib chiqdim, uladim, bari zavod bo'lmadi. Endi ruschasiga tushuntirib o'taman. Короче говоря, в Копарте появился этот BMW, BMW GT550. Ну, у него значки стояли Running Drive, все чисто, этот тайтл чистый, документы все чистые, не восстановленные. Сын решил купить. Но он когда торговался, там другой человек перебил его, и другой человек взял, подороже чуть-чуть. И через некоторое время, ну ладно, он не взял, все. Через некоторое время с аукциона поступило предложение. Возьми ты. Потому что тот не заплатил, короче, не захотел купить, что ли, что-то ну, такое. И мы купили подешевле, чем тот выиграл. Нам отдали подешевле. Все. Там значки стоят Running Drive, что ездит, заводится, нормально все. Там никаких проблем нету, кузов целый. Документы целые, это оригинале. Я купил билет в самолет и полетел, чтобы привезти ее. Туда приезжаю, машину вывозят, она не заводится. Я думал, что аккумулятор севший, взял эти прикурители, эти джамперы, аккумуляторы, батареи. Но она не крутится. Подключил две, тоже не крутится. Я когда зашел в этот будку к ним. Я говорю, вот так. И он говорит, он же у нас тоже не заварился. Я говорю, а у вас же отметки стоят, что они работают, что двигатель работает и заводится, вот запускается и ездит. Запускается и ездит. Не, говорит, у нас, вот он сейчас, там она там на компьютере поковырялась, там мужик тоже был, вот девушка за компьютером была, девушка по компьютеру поковырялась и говорит, вот у нас стоит отметка, что мы не завели.
Я говорю, вот я ей показываю, вот на сайте стоит, что она запускается и ездит. Нет, говорит, у нас такого нету. Потом я даже поехал, купил аккумулятор новый, инструменты кое-какие, машину поднял и там в коробку, потому что коробка показывала не паркинг, а нейтрал, а там в этих европейских вариантах, чтобы на буксировке перевести, там надо сверху салона, вот где этот подстаканник стоит, там штуку втыкаешь, поворачиваешь, и она буксируется. А в американских вариантах надо с коробки снизу там закручивать болт. Вот так. Что это все сделать, пришлось купить еще набор инструментов. Хоп. И завод бумага. Барып джампер билан ҳам қилиб кўрдим. Икталаб джампер қилиб кўрдим. Завод бумага. Кейин ичкарига кириб, мана шунақа завод бўлмаяпти десам. А бизда деди, завод бўлмаган деди. Ичкаридаги ишчиси. Я ман дедим. Nima saytinglarda dedim, dvigatel ishga tushyapti, yuradi deb belgilanganku desam, yo'q dedi, keyin ana qizi darrov kompyuterda ochib, mana lot nomeri bilan ochdi-da, qarab, yo'q dedi, bizda mana atmetka turibdi, zavod bo'lmagan dedi, biz ham zavod qila olmaganmiz dedi. Biz qanaq kelganmiz, shunda turibdi. Shu bilan keyin borib akkumulyator ham olib keldim, instrumentlar ham oldim, chunki BMW-ni буксировка қилиш учун, халосой ходда буксировка қилиш учун автомат коробканы европейский вариантларда ичкаридан ана коробка устида тумбадан подстаканник суғуриб туриб, ичидан анака пластмассовый калт тиқиладида бурилади. А американский вариантда тегида коробкадан қилинади бу нарса. Ошани ҳам қилдим, бар бўлмади, завод бўлмади, охири кейин чарчадим-да, уйга боллага телефон қилдим-да, мана шунақа дедим, проблема дедим, двигатель motorni kalimani aylantirib ko'raman desam, unga katta galovka kerak, katta baradok kerak, yo'q qisqasi. И keyin mashina o'sha yerda qoldirdim, yopdim, qupladim deb anlaga aytdim, ertaga kelaman dedim, araba bilan dedim, ketdim. Gasitsiga borib joylashdim. Shu bilan telefonimni ham zaryadkasi o'ldi. Bolalar keyin yo'lga, mashinaga, Lexusga araba ulab yo'lga chiqishdi. Endi kechqurun yetib kelishdi. Kechqurun kelib gasitsa deb men bilan bola yotib uxladik-da, keyin ertalab borib, keyin arabaga ortdik. Arabaga ortib, o'zimizga olib keldik. Lekin shu olib kelyotganda bir hisobini qilmamiz, biz noto'g'ri hisob-kitob qilmiz. Bizani Lexusimizni og'irligi tortayotgan og'irlikdan kam bo'lib qoldi. Uni men keyinchalik hisob-kitob qilib yetib bordi, chunki arabani o'zi 1 tonna ekan, i mashinani o'zi ham Lexus og'irligi bilan pastlik barobar ekan. Mashina juda ham og'ir. Juda og'ir mashina. 55 tezlikda zo'rga keldi. Agar 55 dan oshsa, mashina tezlikni 17-17.5 yo'q ham yoqqa o'rab ketyapti, orqasini surib ketyapti mashinani. Lexusni qiynab qo'yibdi. Motor qiynalmaydi, prosta og'irligi orqada og'ir bo'lgani uchun tortayotgani tez yurib bo'lmas ekan. Shu bilan yetib keldik. Uch tushirish ham bir ahvol bo'ldi. Tushirishga ham bir qiynaldik, chunki aravaga o'tda nima forklift bilan qo'yib beradi-yu. Biz o'zini g'ildiray bilan tushirishimiz kerak. U g'ildiray aylanmayapti. Nimaga aylanmayapti desa, u tegidan o'g'limni qirg'izdim, ana buragin deb, u chala birob qo'yibdi, oxirgacha bura olmagan, parkingda qolib ketgan, ish qilib, rasa problema bo'ldi. Shunaqa gaplar. Короче говоря, машина не запустилась. Всё, что делалось пустую, потом всё, что я делал пустую, короче говоря, я машину закрыл, этих предупредил рабочих, что работников Капарда, что я завтра приеду с тележкой и заберу. Домой позвонил, дети собрались, тележку взяли и выехали в Атланту, а я поехал в гостиницу. Они вечером, ну почти под ночь приехали на машине с тележкой, отоспались в гостинице и утром пошли, забрали машину. Собрали машину. На дороге ехали очень плохо, почему? Потому что больше 55 не могли ехать, поскольку машина очень тяжелая. Очень тяжелая. Он по весу как GX. Вот Lexus GX почти по весу одинаковый. Я вам точно скажу, по-моему, я сейчас не помню. И в расчет мы не взяли тележку.
Тележка тоже тонна весит. И в сумме она больше, чем, вот прицеп больше, чем машина получилась. И поэтому больше 55 не могли ехать, а чуть-чуть повышается скорость, она вилять начинает, Lexus туда-сюда качает. Поэтому не стали этот, так рисковать, потому что нельзя. Он поведет, потом не остановишь машину, потом все. И вот так медленно приехали. И потом спустись с тележки тоже пришлось потрудиться, поскольку я, сын зашел-то под тележку, и этот, там болтик надо вкрутить, чтобы на холостую перевести коробку. Она на паркинге стоит. А он не до конца ее вкрутил, он сказал, все, я докрутил туда-сюда. И я его поверил, не проверил, а машина не едет. Даже мы с тросом хотели ее стянуть с джипом, не смогли. Короче говоря, там тоже волокита была, я ее потом в гараж на этих тележках, колесках спустил. Худо-бедно, на следующий день. И вот так вот. А потом разобрали машину. Кечкурин кеген босу, эртеску машину чурген босам. Машинам кейн чурду, чуки азгер проблем болды. Олым Аравантиге кирип у болтуну халасой ходу кеткуз үшін кәріпкен бұрыганды чәлі бұрап көйпті, ағырғыжы бұрмайынығы, халасой ходу кеткен, біз машина тартамыз, түшмейді, ішкіріп проблемы бар, задни мустен проблемы бар, ойладик, ағырғы ел, өтті проблемы ел, ағырғы ішкіріп шо, болт деген атеге, халасой ходу кеткіз бұрмайынығы. Қысқасы еттәскі шүру алдым, теге арлыға ғылдырейлі қойып, машина көтеріп теге ғылдырейлі қойып, арлыға тележке қойып, yurguz tushirib oldim, ertasi azgina problemalar bilan bo'ldi-yu, но tushirib oldim. Tushirib oldim и kalemvalni aylantirib burab ko'raman desam, kalemval qizillamayapti hech qayerga. O'ngga ham, chapga ham. O'ngga ham, chapga ham buralmadi. Motor zaklin qilgan deb hisob qildim-da, keyin razbor qilishni boshladim. Razbor qildik. Ko'rasizlar, motor sug'urib oldi. Короче, машину спустили, худо-бедно я сделал, там домашние помогали. Коленвал, головка там 24, попробовал вручную покрутить, он заклинивший, понял, что мотор заклинивший, все, проблемный. И начал, как бы, решил снять мотор, двигатель с машины. И посмотреть, что там такое. Можно ли сделать. И мы сняли. Кыскасы, аукционда алдап сатады, ялған информация берады. Zavod bo'ladi, yuradi deb sotilgan mashina mana. Zavod bo'lmadi, yurmadi. Zavod bo'lmaganda yurmaydi. Zavod bo'lmaganini keldik. Zavod bo'lmaganini sababini mana shu zaklinik qilgan motor. Shuning uchun motor yechamiz. Motor yechish boshladik. Endi xudo xohlasa sekin-sekin tuzatib borasizlar. Buning uchun birinchi krishkalarni, filtrlarni olib endi hozir elektr benzin liniyalarini, elektr liniyalarini hammasini diskonnekt qilamiz. Keyin antifrizani to'kamiz. И motor ko'tarib olamiz. Motor V8 twin turbo, mana ikkita turbasi ko'rinib turibdi. 550 N63 model motor modeli. Alloh xolisa yo'lni topish harakat qilamiz. Agar qilolsa shu motor o'zini qilamiz. Bo'lmasa yangi boshqa motor qo'yamiz. Motor pastda ikkita shlang ketdi. Mana hozir aylanganmi yo radiator aylangan? Radiatorlarni olib oldik. Korobkanikimi-kim bu? Anta ko'rish kerak ekan. Padushkalar tegidan yechilsa kerak, Bobur. Mana padushka. Bunu görürsen, padüşke bitti azı, ikincisi bir adı. Tekinden bolt buluş gereği padüşkeyi kotarın ya. Şey. Ha, çıktı diyor ne kadar? Üçü. O onu.
Mamun işler yetersem? Yok, bulmaz. Mamun yok atılmıyor, ortada. Ha, ortada değil mi? Eğer ortada bulmasa, üçüncü bulalım. Bir adı bir projektimiz hali başladık. Yani bitiriş gibi durmadık. Bunu update bir vatamız. İşini kreske kılış gerek. Bir adı hali hem damage'imiz bu. Ben erken koyulattım. Şunu toğırlasak böyle. Ben de yine bitti projektimiz var. Ana. Bunu başarı yığışımız gerek. Ay. Hareket kırama görsetiş ki. Ana. Oo ana. Uşanı. Hiç hareket kalma bana amda. Yine iki tasını içi kere. Bir oda bana bir tasını içtik. Bir oda bana bir tasını içtik. Ana. Bir odana bitti, ikide, üçte, törtte içtik. Bitti, starttıran turgan, yok. Hemen ben bir otomanda starttı turudu. Yani boşluktu. Bunu yeme içtik. Yine ona başladı, ana problemi. Yani ikide turbu. Kırıkkı gibi oraya. İçki tur gelirken yine. Bunu alış için. Bunu tepesi yine bitti var. Şuna kadar dileyim. Bunu pek etmeni tordur. Oh. Ana, bir oda. Oh, mana V8 bir turbo dedik. Bamitta antifriz radiator. Bu yo tarafdagi masinli radiator qo'shimcha. Mana mana bu korobkani radiatori, bunga korobkani moyi keladi. Hop, anti radiatorlarni alohida yechib qo'yildi. Hamma yechildi. Endi hozir shu korzina ortada karzina bilan qo'shiq bilan motorni shu bo'tlarni hozir ko'rsatganini yechayotgan yech bo'lsa, keyin motorni ko'tarsa bo'ladi. Agar boshqa joy, ulangan joy qolmagan bo'lsa, simpim turib kelib, sekin motor ko'tarib, taqosa bo'ladi. Endi motor korobkani, motorni ertaga yechamiz. Ertaga ertalabdan boshlaymiz. Mana yechib oladigan asboblarni olib kelamiz magazindan. Kranchani ko'tarib olib kelamiz. Hozircha shu. Hamma konnektorlar yaxshi, oson yechilyapti. Bilib-bilib sekin-sekin yechilyapti. Endi ana oldida karennoy pastdan o'tgan. Karennoydan moy o'tkazgan, tagiga moy ketgan. Shkif orqasidan karennoydan moy o'tkazgan. Mana bu yo'lda. Ha. Paddonni nimani motor olgandan keyin ko'ramiz, agar vazmoj bo'lsa oldi kirishga endi qandoq qanaqa agar esimda bo'lsa menimcha ichkaridan qo'yiladi, uni tashqaridan qo'yib bo'lmaydi sanda. Oldi kirishga yetish uchun qancha narsa yetishga biz kapitalni remont qilamiz. Ko'ramiz, sharoitga qaraymiz. Alishtirsa bo'lsa alishtiramiz, yo'q bo'lsa yo'q. Yuvib tozalab qo'yamiz. Pulini hammasi cho'tki. Hammasi cho'tki. Oxirgisiga yetib borish uchun ikkita turbamba yetish kerak ekan. Uluşlu turbası için kere var mı? Ya ben iki de turban ettim ama. E mali geçesen ya. Uluşturlu. Uluşturlu için kere oğlum. Etkençe. Ben motordan bir anda hazır. Motoru nümege yetişki karar kıyanımız. Birinci orunda starter problemi buluşu mümkün idi. Starter problemi bulması motor. Nima qotdik? Agar u yoqda ham elektrik bir nima problemalar bo'lishi mumkin edi, lekin agar motor problema bo'lmaganda mana bu narsa aylanish kerak. Hozir men kluch qidirib topa olmadim-da. Mana hozir 27-da bu. 27. Kluch 27, 5-chi seriya. Mana qotyapti motor. Mana qimillamayapti. O'ng taraf ko'ring. Ya bu yoqqa qimillamaydi. Ana. Mana mana shu aylanish kerak edi. Bu aylanmayotgani motor tiqilib qolgan edi. Shuning uchun motorni yechish kerak, yo motorni alishtirish kerak yoki tozalab boshidan ko'rish kerak, problemasi. Majburmiz motorni yechishga.
ko'pincha bunaqa sharoitda motor ketgan bo'lar ekan. 11 aka. BMW da. Nima? Yeminda. Shunaqa gaplar. Shu aylanmaganini endi yechib ochib ko'ramiz. To'g'rilab olsak, to'g'rilaymiz, xudo xolisi. Update qilib boramiz. Ha, pityorka BMW da. 550 tali. GT da yeminda prisoskali eshikli. Bez anaqa. Bez nima? Bez ramka. Ana ramkasi eshikli. Jigaring salon. Taxtalari ham chotki turibdi. Misol sixirtuvga yotibdi, endi unga ahamiyat bermaysizlar. Atak bitgandan keyin xudo xolisa tozalab ko'rsatamiz. Mana M rul turibdi. Mana shunaqa. Salon juda ham chiroyli. Ekan. BMW GT. Bu yerda Mercedes'ni turganingiz salvoqliroq ko'rgan edinglar. Uni olib chiqib tashladik, sal joy bo'shab, instrumentlarni yonimizga olib kelib ishlash uchun. Yonimizga? Assalomu alaykum. Teshuv ichkarida. Tegidan qo'yish kerak. Bolt, jak, shayba, nimasini, kontr shaybasini, gaykasini bunday qilamiz-da. Hozirda motor ko'taradigan yig'ibmiz. Qanaqadan olib keldik? Mana, har bir frekta. Na yechama, ichida qoladi gaykasi, kontr shaybasi. Mesela kol içkereye kır mıydı? Dişik yap gireyim ha? Bırak kılınç. Birinci gün değilik, maşanı hapşıp ikinci gün basharasini yechdik, elektrik hamma narsasini yechib oldik mana bu yoqdan, yo'llaridan. Sal oldinroq ko'rgan videoyingizda. Bu bugun ikkinchi kun. Xudo xolisa motor polniy hamma narsadan yechilgan, transmissiyadan yechilgan kecha kechpay. Endi shuni ko'tarib olishimiz kerak. Ko'tarib olib, keyin tekshiramiz. Moy to'kuvamiz, mana qop-qora chiqdi. Moy yaxshi emas. Antifrizlarni to'kib olganmiz, u ham juda yaxshi emas edi. Shunga endi hozir ko'ramiz, endi moydan bo'lganmi deb o'ylayapmiz. Hozircha yana masalan update qilib turamiz, xudo xolasa. Assalomu alaykum. 3-chi kun bugun motor bilan shug'ullanayotganimiz. Mana mashinani kecha ko'rsatib o'tdim yo'qmi? Motor yechib oldik. Motor yechib olindi. Endi biz men professional motorist emasman. Shuning uchun xatolarimizni kechirasiz deb o'ylaymiz. Agar professional motoristlar ko'rayotgan bo'lsa videomni, men unaqa qilish kerak emas edi, bunaqa qilish kerak edi deyishi mumkin. Hammada har xil yo'li bor. Men o'zim bilganimcha qildim, motor. V8 biturbo N63. Mana bu yerda ikkita turbinasi bor. Mana bittasi, mana ikkinchisi. Korobkasi bilan. 8 tali avtomat korobka bilan. Avtomat korobkani yarimta joyi bor. Ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana bu flajok.
Ben flajokki ben bolterimde burap içkere kırkısı kotarladı. Ben hasar kotarıp durdu. Ahireç kotarılmayan eken. Kotarladı, nitralge düşerdi. Kekin bunu bu sürüfke kısa buladı. Avrupa eskiyle de ben tepeden cup holder'dan salonda kalite buladı. Spesialde kalite tıkı buruydu. Sevr Amerikan eskiyle. Bu ne kadar yandı. Ne yaptı bana? Anakanı, karabkanı, modelleri, seriyel numaraları yazılıyor. Şuna yapla. Bana ağzı kursatçı mümkün mü? Eylem yaptı. Tipi parkin türüp dedi. Ağzı mı? İnstrümenti alamam değil mi? Ne kadar duruyor? Kamera. Kıldırıyor, şimdi yok. Bana eylem yaptı. Gördün mü? Evet. Ankara hiç kurtarılmıyor koyan değil mi? Ano kurtarganda bunu ahir iş kurtarmagan bilmay qoldi. Biz ayoqda neytral ko'rsatgan uchun neytral turibdi deb buni itarib arabadan tushirishga harakat qilganmiz. Bu parkingda qolib ketgan yurmagan bizni qattiqdir problema deb o'ylab zef karobka. Hisob endi hozir men bitta hatta shatunni nimalarni boltani yechib, mana shatunni boltani yechib turib, qattasi qilib qolgan qidirish qidiraman. Boshqacha variantim yo'q mana. Hozircha bu yerdan boshlayman. Mashinadan so'z orqada. Bu yer tarafda moydan nasi kim biladi qani. Endi hozir bunaqa deb o'ylayotgan sababi moydan deb o'ylayapmiz, sababiki kompyuterdan qarasa biz maşinanın mayını almıştırış, o zaman 5000 de almıştırış kerebesi 5000 mayıldı. Bu 11000 mayıl yürü varken bu mayıda. Şu mayıdan da öyle olma. Hatta o zaman taze, ona kadar laki bu koymayken, kup kuru bana. Laki yok, yaşı bugün, yaşı kararken. Lekin ahirge mayı almıştırış kop gitken ne kadar. Mayı almıştırmakken vakti de. Şöyle sebeple, fıkladış aylanıp gitken, sıkılıp koyan da öyle olma. Tamam. Kursat şu. Tasiye çoğu aldım bana. Kladış kurasam kançayı yiyip ya. Bu şatunlu kladış. Hemen bir tane aldım. Kendim var. Yaşı. Tamam mı? Kendim var. Yaşı bir şeydi. Şu kladışla. Hapa. Başla hapa. 110 bin yürgen başına. Şuraya yapma. Şimdi hazır. İlacı boş kuramız. Ne kendisi taptım bana. Fıkla dışı yok. Şatunlu. Tegi digi. Bana bantı. Fıkla dışı tepeye gitip koyan. Şu tıskır ya. Az indi. Kendim öyle aylantış hareketi kurma. Kurma aylantış. Yok. Ha. Ma boğaşı demem. Çıkardı durgan ucu. Ahmet verme gereken ben. Ma bana rengi yakarasıyla. Bana hoppa. Bu da temir rengi. Tutup çıralı. Ana maş iki tanesi qorayib qolgan. Mana. Bu degan temperaturasi ko'tarilib ketgan, qizib ketgan. Fikrlarda shaylanib ketganiga qizigan. Moy ham shuncha qorayib ketgan menimcha. Mana shu ikkalasi. Endi bittasini ko'chirib oldim-ku, mana bunisini tepadagi boltini yecha olmayapman. Chunki mening golovkam u yerga kirmaydi, tushmaydi hech qanaqasiga. Nakidnoy oddiy nakidnoy kirishga kerak bo'ladi. Mana shu special bolt lekin bu. Ben kellesim onları. Spesialli şunge masın topuş gereği böyle. Ben magazine çıkıp görmem. Eğer nakit nöyünde geç olsam. Yanındaki nev geçsem. Keyim bu aylanada. Aylanıdır paske şursu. Onları palajeyine ge. Ki kellin valla sasayınasın kursu olalı. Eğer kellin valla. Kızı gen konu. Kanak akı valla. Bilmemiz.
Я тебе говорил, BMW покупать не надо. BMW, если ты купить будешь, у тебя не будет ни кроссовка, ни ботинка, ни штаны. Ты посмотри, у тебя весь жопы дырявый. Зачем BMW купил, а? У тебя смотри, какой большой проблем.